15-savolga qaraymiz. Berilgan aralashmalardan qaysi birini filtrlash usuli orqali ajratish mumkin? Demak, hammasini tahlil qilib ketamiz. Ketma-ketlikda qaysi usulda ajratish mumkinligini. Demak, birinchisi osh tuzini suvdagi eritmasi. Osh tuzi bu uydagi osh tuzimiz. Bu formulasi natriy xlorid. Suvdagi eritmasi eritma bo'ladi bu. Ya'ni buni ko'zlaringiz bilan ko'rgansizlar eritib. Filtrlash usuli orqali har doim tarkibida gidrogen aralashma bo'lishi kerak, gomogen aralashmalar ajratib bo'lmaydi. Filtr qog'ozini maktabda ko'rgan bo'lsangizlar kerak, ko'rmagan bo'lsangizlar mana bunday qog'oz bo'ladi. Idishga varonka simon qilib qo'yib qo'yiladi. Buni ustidan suyuqlik ichida misol uchun natriy xlor eritmasi bo'ladigan bo'lsa, qum aralashtirilib, qumdan tozalab olinadi. Ya'ni natriy xlor eritmasi o'tib ketadi. 7-sinfdagi dastlabki laboratoriyalardan nechinchidir o'tib ketadi, lekin mana bu joyda filtr qog'ozi bo'ladi. Mana shu filtr qog'ozida qattiq moddasi qolib ketadi, ya'ni erimagan qismi. Shu uchun filtr qog'ozdan har qanday eritmalar, ya'ni suyuq moddalar o'tib ketadi. Shu uchun osh tuzini suvdagi eritmasini bu usul bilan tozalab bo'lmaydi. Demak, A javob chiqib ketdi. Buni natriy xlor suvdagi bir-biridan ajratish uchun nima qilish kerak? Bog'latish kerak. Suv bog'lanib chiqib ketib qoladi va tagida natriy xlorid qoladi. Tuz kristal holatida. Shu uchun natriy xloridni suvdagi aralashmasini, ya'ni suvdagi eritmasini tozalashda eng yaxshi yo'li buni bog'latish kerak. Suv tozalash demayman, ajratishda oson yo'li suvni bog'latish kerak, suv chiqib ketadi va natriy xlor kristal holatda qoladi. Keyingisi to'g'ri javob B javob bo'ladi. Shu uchun A, C, D ni ko'rib, keyin oxirida B ni ko'ramiz. C to'g'ri kelmaydi, sababi spirt bilan suv, ya'ni spirt. Spirtda suvdagi eritmasi yo suvning spirtdagi eritmasi bu foiziga qaraladi endi. Shuni e'tibor bergan bo'lsanglar, aptekadagi spirt, spirt va suv aralashmasi. Uni filtr qilib ajratib bo'lmaydi. Filtrga qo'ysangiz, suv ham spirtdan birdek o'tib ketadi. Bu ikkalasini haydash orqali nima qilsa bo'ladi? Mana bunaqa moslamalar bo'ladi. Moslamani chizib ko'rsataman. Endi sal tasavvur qilishlaringiz uchun mana bunaqa moslama bo'ladi. Mana bu joyda spirt bilan suv aralashmasi qo'yiladi. Ikkalasini temperaturasi bir-biridan farq qiladi, qaynash temperaturasi. Shu uchun mana bu joyga qo'yilgan vaqti spirt birinchi 78 gradusda qaynab chiqadi. Mana bu 70 emas, 60 nechiga o'zi olib borgan vaqti adashmasam, sekin-sekin bog'lana boshlaydi. Spirt bog'lanadi. Mana bu joyda xolodilnik bo'ladi. Spirt bog'lanib, spirt bog'lari mana bu joydan o'tganda xolodilnik muzlatadi. Muzlatilgan vaqtda bug'lar yana suyuqlikka o'tadi. Mana bu tarafda sekin-sekin tomchi-tomchi bo'lib bu tarafda turgan idishga yig'iladi. Suv esa idishni ichida qoladi. Baribir ozgina miqdorda suv buni ichiga o'tib ketib qoladi. 100% yo bo'lmasa 90% spirt olish juda ham murakkab jarayon hisoblanadi. Lekin mana shunaqa usulda ajratib olinadi. Keyin oxirida suv qoladi, chunki suv 60 gradusda bog'lanishi qiyin. Juda oz miqdorda bog'lanib qoladi, lekin bog'langani mana shu tarkibiga o'tadi. 60 nechidan boshlab bog'lanib boshlaydi, 78 gradusga yetganda spirt to'liq mana bu joyga ajralib chiqadi. Demak, spirt va suvni mana shunaqa haydash orqali ajratib olish mumkin, bir-biridan ajratish mumkin ekan. Ana endi B javob, C javob ketdi. Ana endi D javobni ko'ramiz. D javobda benzin va suvni bir-biridan usul qanaqa deyiladi, ajratish usuli deyiladi adashmasam. Har xil ko'rinishdagi varonkalar bo'ladi. Varonkani oxiri ingichkalashgan holatda bo'ladi. Suv bilan spirtni solib, benzinni solib qo'ygan bo'lsangiz, mana bu televizorlarda ko'rgan bo'lsangiz, suv turadi, ustida neft qalqib yuradi mana bunaqasiga, qop-qora bo'lib. Benzin ham xuddi shunday suvning ustida qalqib yuradi. Mana bu joyda jo'mrakchasi bo'ladi. Buraydigan jo'mragi. Xunuk chizaman, shuning uchun afv bo'lmaysizlar. Pastida idish qo'yiladi. Jo'mrak ochilgan vaqtda suvi to'liq tushadi. Mana bu joyga benzin mana bu joylarga kelgan vaqt shunday yopiladi. Mana bu joy. Keyin ozgina qismda mana bu suv bilan benzin qism o'rtasi boshqa idishga endi bu ozroq nima bo'ladi? Chiqindi holatda bo'ladi. Ozginasi chiqarib yuboriladi va juda oz miqdorda mililitrlardir balki. Keyin ustida faqatgina benzin qoladi. Keyin benzinni boshqa idishga qo'yib olinadi va mana shunday holatda ajratiladi. Bu demak ajratish orqali ajratiladi.
Ohak suti bu kalsiy oksidini suv bilan reaksiyasiga kirishidan hosil bo'lgan kalsiy gidroksidi. Bu ohak suti oq. Keyin bu kalsiy gidroksid hosil bo'ladi. O'shanda ko'radigan bo'lsanglar, idish ichida quyqa hosil bo'ladi. Ya'ni suyuq qismi bo'ladi va quyqa qismi bo'ladi. Mana shu quyqa qismi ohak suti deb ataladi. Mana shu agar filtr qog'ozdan o'tkaziladigan bo'lsa, endi filtr qog'ozda varonka shaklida yasaladi. Yoshligimizda semichka olardik o'shana ko'rinishda va mana bu joyga quyiladi mana shu. Quyilgan vaqtda suyuq qismi o'tadi va mana bu qismida quyqa qismi qolib ketadi mana bu joyda. Qolib ketgandan keyin ajratish mana shu filtrlash usuli deyiladi. Demak, to'g'ri javob ohak sutini filtrlash orqali ajratish mumkin. Qolganini tushunizlar, birinchisini bog'latish orqali, ikkinchisini haydash apparatini ko'rsatdim bo'yicha chizib taxminan. D javobda esa bu benzin va suvni mana bunaqa usulda ajratish mumkin bo'ladi. B ni esa filtrlash orqali ajratasiz ohak sutini. Demak, to'g'ri javob B.